sen ta'lim berayotgan bo'lsang qaragin deyaptilar talabalaringni hammasi birortasi qolmasdan boshqa ustozga o'tib ilm olayotganini topsang talabalaring hammasi ketib yubordi sendan boshqaga o'tib ilm olishga o'tishdi shu holda qalbing xursand bo'lsa demak ixlosing bor xafa bo'lsang demak ixlosing yo'q amalingdan ollohni istayotganing yo'q chunki aslida bu, bu vazifa bu siz masalan sizga buyurilgan shu uyni qurib qo'yishingiz boshqasi qurib qo'ydi xursand bo'lishingiz kerak mani mehnatimni man mehnat qilib qilishim kerak edi yaxshi epllmayotandim boshqasi qilib qo'ydi xudoga shukur alhamdulillah mana xalqqa shu uy bitib qoldi men epllmaganim boshqasi eplab qo'ydi men shunaqa uy istayogandim faqat kuchim yetmayotgandi yoinki vaqtim yetmayotgandi yoinki shuni qilmoqchi edimu mandan oldin bioq qilib qo'yibdi baraka barakasini Bereke, bersin xudo hayrini bersin bizdan yukni olibdi bizdan mashaqqatni ko'taribdi xursand bo'lishingiz kerak agar xalqqa uyni istayotgan bo'lsangiz agar uyni meniki bo'lsin odamlar menga qaram bo'lsin deb istayotgan bo'lsangiz unda siz xalqni manfaatini istayotganingiz yo'q xuddi shunga o'xshagan siz agar shu ilmni yetishini odamlarga shu ilmni qur'onni ollohni xitobini rasulullohni so'zlarini alayhissalotu vassalom allohning irodasini bandalardan istayotgan narsasini yetkazish sizni g'amingiz bo'lsa sizdan oldin birov yetkazib qo'ysa sizdan ko'ra yaxshi yetkazib qo'ysa quvonib ketishiniz kerakda alhamdulillah ey xudoga shukur shuni mas'uliyatida meni yuragim ezilayotgandi palonchidan alloh rozi bo'lsin shu mashaqqatni bizdan ko'tardi haqga duo qilishingiz kerak mana shunday qilolmasangiz agar bilingki ilmigizda ixlosiniz yo'q amaliz ta'limizdan zarracha ajr yo'q buni har bir kishi o'zi taftis qilishi kerak qalbini isloh qilish kerak shuning uchun imom bisioi hadis aytmay katta muhaddis bo'lganlar hadis aytmay qo'yganlar baliqni katta muhaddislaridan bo'lganlar hadis aytmay qo'yganlar nimaga hadis aytmayapsiz qachon bizga hadis aytib berasiz deganda de, nafsim hadis aytishni istashni to'xtatgan paytda deganlar u paytda imom ahmadlarni davrlari muhaddislarni obro'si oshib ketgan hadis ilmini obro'si oshib ketgan juda yam odamlar hadis ilmiga uribyuborgan o'zini alloh taolo shunday ilhom bergan ummatga hamma o'zini hadisga urgan hadis ilmini darajasi ko'tarilgan hadis ilmiga odamlar juda katta baho berishgan muhaddisni obro'si juda baland bo'lib ketgan har davrda ba'zi bir ilmlarni obro'si oshadi masalan hozir matematika bilan fizikani qadri oshganda hatto ba'zi kishilar nui maryammi ismi qur'onni suralarini maqtaydigan fazilatlar aytadigan hadislar to'qib chiqishga o'tgan nimaga desa odamlar qur'ondan ham hadisga berilib i̇şte ketishdi qur'on ham qolib ketdi deb odamlar de. qur'onga qaytaraman deb hadisn o'qishga o'tgan ba'zilar shu darajada hadis ilmini obro'si oshib ketgan shu paytda hadis darsiga chiqishda kishilarda halqasi kattaligi shogirdi ko'pligi a rivoyatlari nodirligi bilan maqtanish paydo bo'lgan shu paytda hadis aytgani chiqaman deyasa qalbiga o'sha muhaddislik hissi o'sha nom obro' rag'bati sezilgan ba'zi solihlarga o'sha uchun tarqalgan beshho gan ekan taqvoli odam kam bo'ladi imom ahmad taqvodan gapiring bizga varaq'dan gapiring desa vaadan taqvodan gapirishga bishir haqli bizni haqqimiz yo'q deganlar o'sha kishi nimaga hadis aytmayapsiz qachon aytasiz deganda aytgan ekanlarki nafsim hadis aytishni istashni to'xtatgan paytda qarang agar ta'limingizdan ollohni iroda qilmayotgan bo'lsangiz to'xtating bir muddat albatta endi u bir umr to'xtating emas bir muddat to'xtatib qalbingizni isloh qiling isloh qilib keyin boshlang bir kunmi bir haftami tavba qilib bir oymi ro'za tutib qalbingizni isloh qilib keyin qaytadan boshlang aks holda ilmingizdan o'zingiz oxiratda ziyon olasiz boshqa odam baraka topmaydi